Endi teng yonli uchburchakka ichki chizilgan aylanani ko'rib chiqamiz. Teng yonli uchburchakka ichki chizilgan aylana markazi uning asosiga tushirilgan balandlikda yotadi. Sizlarga ma'lum, teng yonli uchburchakning asosiga tushirilgan balandligi ham mediana, ham bisektrisa bo'ladi. Shu sababli biz teng yonli uchburchakka ichki chizilgan aylana markazi uning asosiga tushirilgan medianasida desak ham bo'ladi. Balandligida desek ham bo'ladi, bisektrisada desek ham bo'ladi, har uchalasida yotadi. Xo'p, bunday teng yonli uchburchakka ichki chizilgan aylanaga oid masalalarda quyidagi tenglik juda muhim rol o'ynaydi. R taqsim D teng A taqsim 2 bo'lu B. Bu yerda O markaz balandligini R va D ga teng bo'lgan kesmalarga ajratsin. R aylanan radiusi, D B nuqtadan aylana markazigacha bo'lgan masofa. A taqsim 2 A asos, A taqsim 2 asosning yarmi, B yon tomon. Teng yonli ikkala tomon ham B ga teng. Biz quyidagi tenglikdan foydalanamiz. R taqsim D, ya'ni R taqsim D teng A taqsim 2 taqsim B. A taqsim 2 ni B ga bo'lingani. Bu tenglikni biz quyidagi ko'rinishda yozishimiz mumkin. Biz bu tenglikni 3 xil usulda hosil qilishimiz mumkin. Ushularni ko'rib chiqamiz. Ushlar birinchisi uchburchaklarning o'xshashligi yordamida. Masalan, quyidagi uchburchak rangli uchburchak. Mana bu sariq uchburchakka o'xshash. Yana ko'rsatamiz. Bu uchburchak qizil uchburchak, mana bu sariq uchburchakka o'xshash. Chunki ikkalasi ham to'g'ri burchakli uchburchak va bitta o'tkir burchagi umumiy. Bittadan o'tkir burchaklari teng. Shu sababli o'tkir burchak qizil uchburchakda o'tkir burchak x bilan belgilangan, x qarshisidagi tomon r taqsim to'g'ri burchak qarshisidagi tomon d. Sariq uchburchakda x burchak qarshisidagi tomon a taqsim 2, right? Bu yerda tenglikda a taqsim 2 ni ko'rib turibsiz suratda. Va to'g'ri burchak qarshisidagi tomon b. Gipotenuza bu uchburchakda b. Mana shunga tenglik teng bo'ladi. Demak, biz uchburchaklarning o'xshashligidan foydalanib bu tenglikni yozdik. Ikkinchi xil usuli bisektrisani xossasidan foydalanib. CO kesma C burchagini teng 2 ga bo'ladi. Chunki O markaz bisektrisada yotadi. Bisektrisaning xossasiga ko'ra R taqsim D mana bisektrisa agar mana shu uchburchakni qaraydigan bo'lsak, bisektrisa qarshisidagi tomonni balandlik bu uchburchakni C burchak qarshisidagi tomon bo'lyapti. Bu tomonni R va D ga teng bo'lgan kesmalarga ajratyapti. R taqsim D A taqsim 2 bo'lu B. Bu bisektrisaning xossasidan foydalandik. Natijada biz yana mana shu tenglikni hosil qilamiz. Ya'ni mana bu tenglikni hosil qilamiz. Va keyingi usul trigonometrik usul. Biz burchak sinusini x burchagining sinusini ikki xil yo'l bilan topaylik. Birinchisi mana bu uchburchakda, qizil rangli uchburchakda bu to'g'ri burchakli uchburchak. Sinus x qarshisidagi katetni gipotenuzaga nisbati, ya'ni r taqsim d ga teng, ya'ni r taqsim d yozilgan. Endi xuddi shu burchakning sinusini mana bu sariq rangli uchburchakda topaylik. Sinus x a taqsim 2 katetni b gipotenuzaga nisbati bo'ladi. Ya'ni a taqsim 2 bo'lu b. Yana shu tenglikni hosil qildik. Bu tenglikni shu ko'rinishda yoki mana bu ko'rinishda foydalanishimiz mumkin. Demak, uch xil yo'l bilan uch xil usul bilan shu tenglikka keldik. A 10 ta misolni, 10 ta masalani bir xil metod bilan yechgandan ko'ra bitta masalani 10 ta metod bilan yechgan afzal. Chunki bunda ko'proq metod o'rganamiz, ko'proq yo'l o'rganamiz. Endi masalalar ko'ramiz. Birinchi masala. Teng yonli ABC uchburchakka ichki chizilgan aylana
O markazı BH balandlikni 5 ve 3 ga teng kesmalarga ajratadi. Ya'ni BO 5 ga teng, mana BO 5 ga teng, OH 3 ga teng kesmalarga ajratadi. Uchburchak tomonlarini toping. Va masalani yechamiz. Va masalani shartiga ko'ra demak, tengyorli uchburchakka aylana ichki chizilgan, aylananing markazi balandlik BH balandlikni ikkita kesmaga ajratyapti. Bittasi 3 ga teng, ikkinchisi 5 ga teng. Uchburchakning tomonlarini toping. Yon tomonlari teng. Asosini va yon tomonini topamiz. Va quyidagi to'g'ri burchakli uchburchakni qaraymiz. Ya'ni o nuqtadan yon tomoniga perpendikulyar tushiramiz. Bu aylanani BS tomonga urinish nuqtasi bo'ladi. Mana bu uchburchakni qaraymiz. Aylana radiusi 3 ga teng, shu sababli bu kesma ham 3 ga teng. Aylana radiusi. Mana bu yerda rangli to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'ladi. Rangli qilib ko'rsatilgan. Bu to'g'ri burchakli uchburchakda 3 katet, 5 gipotenuza, y katetni topishimiz mumkin. Topamiz Pifagor teoremasiga ko'ra y ning kvadrati 5 ning kvadrati minus 3 ning kvadrati 5 gipotenuza 3 katet 16 ga teng bo'ldi. U holda y 4 ga teng bo'ladi. Shunday qilib biz y kesmani topdik. Endi hop y ning o'rniga 4 yozdik. Endi C nuqtadan mana bu urinish nuqtalarigacha bo'lgan masofani x bilan belgilaydik. Ularning har ikkalasi teng, shu sababli ularning har ikkalasini ham x bilan belgiladik. Yana x ni topmoqchimiz. X ni topish uchun biz Pifagor teoremasidan ham foydalanishimiz mumkin. Masalan, Pifagor teoremasiga ko'ra biz quyidagi tenglikni yozishimiz mumkin. X katet, mana bu katet, rangli uchburchakning bu kateti 8 ga teng, 3 qo'shib 5 8 ga teng. Gipotenuzasi x qo'shib 4 ga teng. Shu sababli Pifagor teoremasiga ko'ra x kvadrat qo'shib 8 ning kvadrati teng x plus 4 ning kvadrati, gipotenuzaning kvadrati. Bu tenglikdan biz x teng 6 ekanini hosil qilamiz. Top x ni biz ikkinchi xil yo'l bilan ham topishimiz mumkin. Masalan, bisektrisani xossasidan foydalanib topishimiz mumkin. Bu rangli uchburchakda to'g'ri burchakli uchburchak. Mana bu bisektrisa bo'lyapti, CO. Bisektrisa xossasiga ko'ra biz quyidagi tenglikni yozishimiz mumkin. 3 taqsim 5 teng x taqsim x qo'shib 4. Ya'ni mana bu tenglikni yozishimiz mumkin. Bu tenglikni quyidagi ko'rinishda yozsak bo'ladi. Bu tenglikdan x ni topib, biz x teng 6 ekanini hosil qilamiz. Shunday qilib x 6 ga teng bo'ldi. Bundan foydalanib biz uchburchakning tomonlarini topishimiz mumkin. AC tomon 2x ga teng 12 ga teng. AB va BC tomonlar, qolgan ikkita tomonlari teng, yon tomonlar x qo'shib 4 ga teng, x 6 ga teng bo'lgani uchun, demak bu yerda yon tomonlar 10 ga teng bo'ldi. 2-chi masala. Tengyorli ABC uchburchak, AC asosi 6 ga, asosga tushirilgan BH balandligi 4 ga teng. Unga ichki chizilgan aylana radiusini toping. Masalani yechamiz. Nimalar berilgan? Tengyorli ABC uchburchak, unga ichki aylana chizilgan, asosi 6 ga teng, asosga tushirilgan BH balandlik 4 ga teng. Unga ichki chizilgan aylana radiusini topamiz. Buning uchun biz mana bu uchburchakni to'g'ri burchakli uchburchakni qaraymiz. Mana rangli qilib ko'rsatilgan. Bu rangli uchburchakda asosining yarmi 3 ga teng. Mana bu rangli uchburchakning kateti bo'ladi. Balandlik ikkinchi katet hisoblanadi. B gipotenuza bo'ladi. Bu uchburchakdan, to'g'ri burchakli uchburchakdan B ni topishimiz mumkin. Pifagor teoremasidan foydalanamiz.
3'ni kvadratı koşu 4'ni kvadratı teng 1'ni kvadratı. B kvadratı demek 25'ge teng. Demek B 5'ge teng eken. Şunday kılıp biz B'ni taptık. Endi bisektrisa ötkizamiz. S3'ten. Yana şu 3 burçakni qaraymiz. SO şu rangli 3 burçakning bisektrisasi bo'ladi. Bisektrisa mana ikkita kesmalarga ajratilyapti. Bittasi aylanan radiusi R balandlik 4 ga teng bo'lgani uchun BO kesma 4 minus R ga teng bo'ladi. B bizda berilgan 5 ga teng. Yana bisektrisani xossasidan foydalanamiz. Biz quyidagi tenglikni yozishimiz mumkin. 3 taqsim B, ya'ni 3 taqsim B teng R taqsim 4 minus R. Mana bu tenglikni hosil qilamiz. Bu tenglikni quyidagi ko'rinishda yozishimiz mumkin. 3 ko'paytiruv 4 minus R teng B ko'paytiruv R. Bu yerda B 5 ga teng. B ning o'rniga 5 yozamiz va natijada mana bu tenglikni hosil qilamiz. Bu tenglikdan bu tenglikni quyidagi ko'rinishda soddalashtirib yozamiz. Undan R'ni topishimiz mumkin. R teng 12 taqsim 8 yoki 3 taqsim 2 teng 1.5. Shunday qilib 3 burchakka ichki chizilgan aylana radiusi 1.5 ga teng. Navbatdagi masalaga o'tamiz. 3-chi masala. Tengyonlik ABC 3 burchakda AB va BC tomonlar 8 ga va B burchak 120 gradusga teng. Unga ichki chizilgan aylana radiusini toping. Ya'ni 3 burchakka ichki chizilgan aylana radiusini toping. Xo'p, nimalar berilgan? Mana 3 burchak tasvirlangan, unga ichki aylana chizilgan, aylana markazi O. B burchagi 120 gradusga teng, yon tomonlar 8 ga teng. Ya'ni ichki aylana ichki chizilgan aylana radiusini topamiz. Masalani yechamiz. B uchidan BH balandlik tushiramiz. Aylana markazi shu balandlikda yotadi. Balandlik ham bisektrisa bo'ladi. Shu sababli mana bu yerda 60 gradusli burchak hosil bo'ladi. 120 gradusni yarmi 60 gradusli burchak hosil bo'ladi. Endi quyidagi 3 burchakni qaraymiz. Rangli 3 burchakni qaraymiz. Bu 3 burchakda bitta o'tkir burchak 60 gradusga teng, gipotenuza 8 ga teng. Bu yerdan BH balandligini topishimiz mumkin. Balandligini topaylik. H teng B ko'paytiruv kosinus 60 gradus. B 8 ga teng berilgan B tomon kosinus 60 gradus 1 taqsim 2 ga teng. Natijada H teng 4 ekanini hosil qilamiz. Shunday qilib balandlik 4 ga teng ekan. Endi ichki chizilgan aylana radiusini topish uchun biz quyidagi kesmalarni qaraymiz. OH kesma R aylana radiusi. Bu kesma 4 minus R ga teng, chunki balandlik 4 ga teng. Shu sababli BO kesma 4 minus R ga teng bo'ladi. Endi quyidagi 3 burchakni qaraymiz. To'g'ri burchakli 3 burchak aylana markazidan aylana markazini urinish va urinish nuqtalarini tutashtirdik. Bu aylananing radiusi bo'ladi, shu sababli bu R ga teng. Bu kesma R ga teng bo'ladi, aylana radiusi. Bu yerda to'g'ri burchakli 3 burchak hosil bo'lyapti. Rangli qilib ko'rsatilgan to'g'ri burchakli 3 burchak. O'tkir burchak 60 gradusga teng. Katet R bilan belgilangan. Gipotenuza 4 minus R. Bu yerdan biz quyidagi tenglikni yozishimiz mumkin. R teng gipotenuza 4 minus R ko'paytiruv sinus 60 gradus. To'g'ri burchakli 3 burchakda. Sinus 60 gradus ildizosida 3 taqsim 2 ga teng. Shu sababli biz bu tenglikni quyidagicha yozishimiz mumkin. Tenglikni har ikkala tomonini 2 ga ko'paytirib ushbu tenglikni hosil qilamiz. Bu yerdan R ildizosida 3 ni chap tomonga o'tkazib, so'ng tenglamani R ga nisbatan yechib, biz quyidagi natijani hosil qilamiz. Shunday qilib, aylanaga ichki chizilgan
teng yo'li uch burchakka ichki chizilgan aylana radiusi quyidagi songa teng bo'ldi.